Bo'lsa-da, jamiki kira qilayotgan akalarimiz diqqatiga, sizlar telefoninglarda ham shunaqa temperatura chiqib, joninglarga tegdimi? Buni yechimi Akteshda. Sizlarga kulerlarimizni ko'rsatamiz, akalar. Kulerlarga bitta baho berib qo'yasizlar. Shu turishida hozir -3 gradusga tushgan gradusi. Xo'p, muzlatib yuborgan, mana muzga e'tibor berasizlar. MagSafe'li bo'ladi. Telefoningizga bitta yopishtirasiz va muzlatishni boshlaydi. -1 ga tushirdi. Уже mana telefoningiz, xudo xohlasa, ishlaydi. Agar kimga qiziqarli bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Kira qilayotgan yaqinlar jo'natib qo'yasizlar. Yandexchi akalar, xullas, jamiki mashinada yurgan akalarga ishlatsa bo'la oladigan yaxshi kulerlarimiz, sifatlari zo'r, xudo xohlasa, muzlatib yuboradigan, mana qo'lda ham ushlashsa biladi, muzdek. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Juda ham katta assortimentda kelgan. MagSafe bo'lmasa, qo'shimcha magnitlari ham, telefonga qisadigan komplektida simlari, hamma narsasi chiqadi. Yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar. Omma, yomon issiq bo'lyaptimi? Sizlarda necha gradus issiq bo'lyapti? Bizda, omma, qattiq issiq bo'lyapti.